99 000, uchtasi 99 000, 10 tasi 99 000, hech qanaqa shartlarsiz. Hurmatli mijozlar, do'kon bo'yicha o'zlari xohlagan любой narsa sizlar uchun 99 000 bo'ldi. Sekin tanishtirib o'taman, lekin дубайский духи lar, ko'ylaklar, xohlagan ko'ylaklaringiz, xohlagan xitoy финка laringiz. Hurmatli mijozlar, nech pul sotganmiz? Sekin sizlarni o'ylagan holatda 99 000. Тапочка lar, Loro Piana oyoq kiyimlar, joker, triko, shimlar, hammasi xitoy mahsuloti. Sekin kapitan номер один sizlarni o'ylab yashaydi har doim, lekin sizlar uchun любой i 99 000 bo'ldi. Ikkinchi xonaga o'tamiz, lekin jigarlar, oyoq kiyimga baho beringlar. Sekin boshqa joyda shu narsalar nech pulligini bilasizlarmi? Lekin sizlar uchun hech qanaqa shartlarsiz 99 000. Do'kondagi любой narsa sizlarni o'ylab yashaydi kapitan номер один. Lekin polo ko'ylaklar, uchtasi 99 000, bovmen финка lar, uchtasi 99 000, soatlar, uchtasi 99 000, Loro Piana futbolkalar, uchtasi 99 000, setkali futbolkalar, 10 tasi 99 000. Bu aksiyamiz Samarqand Dagbitskiy filialida, Samarqand Dagbitskiy filialida davom etadi. Sekin bir yil bo'ldi Samarqand filialimiz ochilgan munosabati bilan, lekin sizlarni kutadi kapitan номер один. Lekin.